أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. برچنگزگه الله نگ مرحمت و آفیت بلسن. هر قنده دعانین قبل بلشو چون این ضرور آمل بلگن نرس حق ده بگن بخص یورتمز. رقیه هم باشقلرگه تأثرلی فایدالی بلشو چون شو آمل کرک بلده. بایلگ چون اقلگن دعالر هم شنگه باغلقدر. Bu narsa ko'pdan aytib kelinayotgan taqvodir. Bugun taqvo nimaligi haqida qisqagina mulohaza qilamiz. Olimlarning aytishicha, huwa iqtida'u bin nabiy sallallohu alayhi va sallam. Ya'ni u nabiy sallallohu alayhi va sallamga ergashish, ya'ni iqtido qilish. Ba'zilar husni xulq debdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ruhoniyatlari yengil, muloyim kishi edilar. Alloh u zotni shunday sifatlaydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Albatta Allohning rahmati sababli siz ey Muhammad ularga sahobalarga muloyim bo'ldingiz. Agar dag'al toshbag'ir bo'lganingizda albatta ular atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lar edilar. Ali Imron surasi 159-oyat. Bismillahir Rohmanir Rohim. Va innaka la'ala xuluqin azim. Va albatta siz ulug' xulq ustidasiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Haqiqatan sizlarga o'zlaringizdan chiqqan, sizlarning qiyinchiliklaringizdan alam chekadigan, sizlar bilan qiziquvchi va mu'minlarga mushfiq va rahmdil rasul kelgandir. Tavba surasi 128-oyat. Bu oyatlarda Rabbimiz yumshoq tabiatli, insonlarga mushfiq bo'lganlikni xush ko'rishini ochiq bayon qilib berdi. Demak, bir yumush bilan biror boshliqqa kirayotgan kishi u nimani xush ko'rishini surishtirib, o'shani olib kirsa, ishi tezdan bitgani kabi Rabbimizdan o'z yumushimizni so'rashdan oldin u xush ko'radigan sifatlarni o'zimizda jamlashga tirishsak, maqsad tezroq hosil bo'ladi. Qo'pallik asosan kibr va ujubdan paydo bo'ladi. Go'yo shunday qilmasa, odamlar buni mensimay qo'yadi. Qo'rqoq deb o'ylaydi, hurmat qilmay qo'yadi. Darajasi tushib ketadi. Vaholanki bilmaydiki, qalblarda qanday o'rin tutishni hal qiladigan zot bor. Bu tomondan ko'rlikdan shunday noto'g'ri tuyg'ular bo'lib turadi. Dag'allik qalblarni vayron qiluvchi, yaratuvchini g'azablantiruvchi bir badxulq hisoblanadi. O'zida taqvoni shakllantiradigan kishi bu oyatlarga jiddiyroq e'tibor qilsin. Sen yumshoq, muloyim, hammaga yoqimli xulqli bo'lmaganingda, ular sendan uzoqlashib, tarqalib ketgan bo'lardilar. To'g'ri, inson tabiatidagi bichib to'qilgan tag'allik xulqdan qutulish oson emas. Ammo oson emas ishlar ortida katta yutuqlar va ne'matlar turadi. Allohning xush ko'rishi ham o'sha o'rindaligini unutmaslik lozim. O'zi qiyin ishlarni bajara olish masalani tezroq hal bo'lishiga olib keladi. Nafsni yengilmas tomonlaridan biri ham shu izzat talabdikdir. Valiylar Allohga bo'lgan sevgilarining balandligidan u zot rizoligi uchun har qanday narsadan voz kechishga tayyor bo'ladilar. Sahobalar jonlaridan voz kechganlarida biz shu izzat talabdikdan voz kecholmasak yurgan ekanmiz, ta'birida ish ko'radilar. Ammo bu ish osongina hal bo'ladigan ish ham emas. Uni oldida pul topib 10 marotaba haj qilish osonginadir. Ammo Allohga yaqinlashish ana shunday qiyin ishlarga bog'langanki, buni oyatlardan bildik. Biz Alloh uchun eng qiyin narsada g'olib bo'lsak, u bizni qiyin ahvollardan, sehr, qarzdorlik va boshqa qiyinchiliklarda qoldirmasligi aniq. Bunga kimki Allohga taqvo qilsa, uni tanglikdan chiqarib kutmagan tomonidan rizqini yetkazur oyati dalildir. Namozlarni o'qiyapmiz, ro'zalarni esa tutyapmiz. Ammo taqvomizni buzib turgan nimadir borki, bizni tanglikdan chiqarmayapti. Bugun bunga yechim topildi. Qo'pallikni yo'qotib, yassaviy ta'biricha tuproq bo'lgin, olam seni bosib o'tsin degan shior bilan Allohga yaqinlashish lozim. Chunki bu u yaxshi ko'rgan, yoqtirgan xulq ekan. Men buni uddalayman deb tirishish lozim. Nafsni bu qabargan jihatini og'riqli bo'lsa-da, Alloh uchun yemira olish kerak. Albatta bu jasurlik talab qiladi.
qancha-qancha tavbadan oldin qonxo'rlik va zolimlik qilgan dag'al xulq egalari tavbadan so'ng Qur'oni Karimga amal qilib paxtadan yumshoq bir sabrli insonga aylandiki, ular bizga ibratdir. Rabbisiga yaqinlashish oson ish emas, ammo mana bunday bo'ladi deya namoyish qildilar. Fuzayl ibn Iyas qaroqchi bo'lgan edilar. Qo'pol bir kishi edilar. Tavbadan so'ng olamga mashhur bir mushfiq insonga, Allohning suygan quliga, valiyullohga aylanib ulgurdilar. Alloh esa karomatlar bilan uni o'ziga do'st qilganini izhor qilib qo'ydi. Bu degani menga yaqin do'st bo'lishni istaganlar shunday yo'l tutsin deganidir. Marhamat, biror masalada Allohga ishi tushib duo qilayotganlar o'ziga yaxshi e'tibor bilan boqsinchi. Odamlarga nisbatan dag'allik qilayotgan bo'lsa, bundan o'zini saqlasin. Yumshoq fe'lli bo'lsin. Xushmuomalalikni o'ziga odat qilib olsin. Shunda Rabbimizga xush keladi. Bunga yuqoridagi oyatlar dalildir. Muloyim bo'lish oson emas albatta. Mag'rur nafsni yengish ham oson bir ish emas albatta. Ammo yaratuvchiga yoqish uchun noiloj tirishish kerak. Nafaqat inson, balki hayvonlarga nisbatan ham mushfiq bo'lishimiz Alloh aytgan ulug' xulqdan nishonadir. Ularga faqat shu dunyo, o'ta qisqa bir dunyo berilgan xoloski, bizning mangulik maqomida bo'lishimiz ularga shafqat uyg'otishi lozim. Ularni urib, qiynab, zulm qilishdan o'zimizni tiyishimiz payg'ambarlarga berilgan Allohning xush ko'rgan husn xulqidandir. Ana shunday Alloh uchun go'zal xulqli bo'lishga tirishayotganlarni qo'rqoqlikda gumon qilib haddidan oshayotganlarga Alloh o'zi kifoya qilur. Bundan g'am yemasa ham bo'ladi. Bugun odamlar yolg'on havoyi popsalarga adadlangan bir paytda muloyim tabiatli bo'lish o'ta mushkul bir ish bo'lib, yana ham kuchli iroda va sabr talab qiladi. Ammo unutmaslik kerakki, Majnun Laylining ishqida bo'lgach, uning har qanday og'ir talabiga ham rozi bo'lganidek, rostdan ilohiy ishqi bor kimsa uchun ham u xush ko'rgan xulqda bo'lish oson bo'ladi. Mashaqqati bilinmaydi.